Uzr o'rtoq, kuttirib qo'ydim. Kech qolding. Keyin tushuntirib beraman. Qani, qayerdilar? Qani? Assalomu alaykum. Uzr, kech qoldik. Assalomu alaykum. Hech qisi yo'q. Va alaykum assalom. Ilohim. Amin, ilohim. Tan sihatli, xotirjamlik bo'lsin. Alloh xolosa qilar. Yaxshimisiz ukam? Rahmat. O'zingiz yaxshisiz? Rahmat. Ha, yashanglar. Xo'sh. Olinglar, dasturxonga qaranglar. Rahmat. Rahmat. Shu ukalaringga ota o'rinda ota ekansan. Ha, endi ota-onamning vafotidan so'ng o'ylab o'tirishga ham iloj qolmadi. Bu sezdiraganimga xafa bo'lmagin. O'g'lim tengi odamsan-da. Mayli, bexijolat. Oliygohni tugatganmisan? Men o'qimaganman. Ukam yurfakda o'qiydi. Bo'lajak keliningiz esa Jahon tillar universitetida. Rustam bilan esa qalin do'stmas. Yaxshi. Eshitishimcha shu paytgacha uylanmagan ekansan. Ha. Ulgurganim yo'q. Sog'lig'i yaxshimi o'zi? Uzr, men mashinada kutaman. Xos kelaman. Endi gap ochig'i shu bo'ladi ukam. Mana bu restoranning qurilishida Rustamjonni ham xizmatlari yetarli. Xarajat masalasida quda bo'a. Qolaver, bu yerda anglashilmovchilik bo'lyapti shekilli. Otasiz o'sgansan, tushunaman. Bu kattalarning gapini bo'lish odobsizlik ekanini hech kim aytmaganmi senga? Meni kimligimdan boxabarsan. Shaharda o'zimni obro'yim o'zimga yetarli. Do'st bor, dushman bor. Yuborgan mebelingni qara. Uni uyimga kelganlar ko'rsa, ustimdan kuladi-yu. Ha? Mebelga nima qipti? Italiya mebeli. Men xotinlarni eshigiga o'zi aralashmayman. Aralashishni ham yoqtirmayman. Lekin seni seningni tanlashibdi. Men rozi bo'ldim. Ochig'i shunaqa odam ham kerak o'zimizga. Tushunmadim. Qanaqa odam? Cho'ri demoqchimisiz? Xullas ukam. Mana shu restoranini meni o'g'limning nomiga o'tkazib berasan. Ana undan keyin taraxatar to'yni boshlayveramiz. Ya bunda quda bo'a. Birinchidan, shuncha haqorat qildingiz. Seningni hurmatingda ganim yo'q. Ikkinchidan, Rustam restoranga xarajat qilgan bo'lsa, firmani balansidan xarajat qildi. Uchinchidan, to'y bo'lmaydi. O, qayoqqa? O, senga gapiryapman. Xayoliy qatta? Uzr quda bo'a. Tushundinga? Tushunarli. Kech bo'lgan. O'zingchi, yaq qaragin, sen o'zingni bo'sh qo'yib, hammasi yaxshi bo'ladi. Muhimi shu. Mana o'tiringlar. Qaravor. Xo'p. Assalomu alaykum, qo'yib berasiz. Do'stim, bu narsa qo'yib ber. Tushundim. O'tir, o'tir, boshqalar. Hey. Nima ichas? Ko'k choy bormi? Hoy. Hozir 1 daqiqa. Jonim bilan. Mayli o'zi. Pari, qarasang-chi, telefon injiringlayapti.
yerda bo'lardim, uydaman. Balkonga chiqib gaplashyapman. Ko'chani shovqini. Nima menga ishonmayapsizmi? Sizga o'zi yolg'on gapirganmanmi? Alo. Tepizdan qora bulutlarni haydab yuboring, iltimos. Alo. Alo. ishonch bo'lishi kerak. Agar ishonch bo'lmasa ekan, qora bulutlarni aylanishi tabiiy. Nimalar deyapsiz? Ayniqsa sizdek go'zal qizga nisbatan. Nima gapimni poylab turganmidingiz? Nimaga? Ko'z yoshingiz artas. Rahmat. Chaqirtirgandim. Qani o'tirchi, gap bor. Xo'sh. Xullas, meni to'g'ri tushun. Asal. Seni tanlovingga qarshi emasman. Lekin negadir ko'nglim g'ash. Rustam meni do'stim, sherigim. Lekin oxirgi paytda ancha o'zgarib qolgan. Balki vaqt borida o'ylab ko'rarsan-a? Aka, menga farqi yo'q. Siz to'y bo'lmaydi desangiz ham, xo'p, aytganingizni qilaman. Uyda bitta gegimon. Uygan bo'lsa siz. Qo'ysang-chi bunaqa aqlli gaplaringni. Men psixologchi gaplaringni tushunmasam, faqatgina ishonching komilmi? Shuni bilmoqchiman xolos. To'yga bir hafta qoldi. Shuncha xarajat. Xarajating nima? Xudo yo'liga. Seni hayotingga teng emas-ku bu xarajat. Nima? Shunchalik sevasanmi uni? Aka. Qiz bola, singlim, uyaladi. Imina deyam demaysiz-a? Og'zimni to'ldirib jar solmayman-ku. To'yga rozi bo'ldim-ku. Hay, endi men bir to'p orog'dan bo'lsam. Mayli. Tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Voy. Tushlik vaqtiga to'g'ri kelib qolmadimmi? O'zi tushlik vaqti edi-yu, sizni kutib turdim. Mana bu. Bahriddin akaning odamlari bo'lsiz kerak. Buni siyam. Xo'p. Keyin bu qanchim? Seni iltimos, hali kechgacha tayyor bo'lish kerak. Familiyangiz Sherboyeva. Bir ilojini qiling, juda zarur edi, xo'p. Siz uchun harakat qilamiz. Hali to'rda keling. Rahmat, xo'p. Mana. Men senga ming marta aytdim, million marta aytdim, do'dir. Bugungi kunda bo'lmasdan. Qachon esingda bo'lgan o'zi bir narsa? Bo'ldi, rahmat. O'zim keldim shu yerga.
Ya boş işim yok mu benim? İşini açın. Biz de hazır çişliği vakti. Bir saatten ki gelin mi? Onda bunu yapalım. Bir saat. Niye? Kim yapalım? Benim vaktim yok. Kim o kadar orasız? Abir. Yapık. Bir soatdan keyin kelin dedim sizga. Bir soatdan keyin keling. Hozir abed. Oy, kimchizga go'zali, och eshigini, meni vaqtimni olyapsan. Bir soatdan keyin keling dedim sizga. Tushunmayapman, nimalar bo'lyapti o'zi? Mana bu qizning tushini deb eshikni ochmayapti. Mana hozir keldim, shu yerdaman, ximchizkaning yonida turibman. Xo'p. Alo. Nimalar qilyapsan o'zi? Anora. Assalomu alaykum Bahriddin aka. Nima, kelgan mijozni chiroyli kutib olish shunchalik qiyinmi? Ha? Uzr. Nega aytilgan gapni o'z vaqtida bajarmaysanlar? Senlarni deb qachongacha gap eshitaman? Soat 1 da meni nomimdan bitta odam keladi deb aytilganmidi senga? Ha? Ha. Uni kimligini bilasanmi o'zi? Kiyimini olib qo'ygindi, aytgan paytiga tayyorlab qo'ygin. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Eshikni ochib ichkariga kirib, uzringni so'ra. Ertadan boshlab qora yili ko'rmay, ishdan bo'shading. Nimaga bo'sharkanman? Aytilgan ishni bajarmaganing uchun. Men hech narsa qilmadim, bu bo'shatmay. Bo'ldi, gap ko'paytirma. Bor ishini och, kuch qoldi. Uzr. Men ot. Lekin ishdan bo'shadim. Bekor qildingiz. 2 soatdan keyin kelib olib ketishadi. Tushundingmi? Sendan so'rayapman. Tushundim. Assalomu alaykum. Buni berasizlarmi aka? Tinchlikmi? Mana. Mana kaliti. Rahmat. Aka. Tanidingizmi? Tanidingizmi? Yo'q. Kim bu? Bu mashhur futbolchi-ku. Tanimayman futbolchilarni. Aka, bu nima qiyangiz? Hozir xo'jayin ko'rsa meni urishadi. Xo'jayin nima? O'zimni mashinam. Nega endi urisharkan? Borishingni qil. Unda orqadagi mashinani. Agar bir gap bo'lsa, o'zingiz javob berasiz.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gazetchi nima kelishdimi? Xonamdami? Assalomu alaykum amaraka. Mana hujjat tayyor bo'ldi. Qaytgancha shanba kuni sinimni oshi. Borishga san chiqmasin, xo'p? Albatta boramiz. Bizdan nima xizmat? Sizdan faqat oshga borish. Mayli. Rahmat. Aka tayyormiz, kech qolyapmiz. Voy. Kim chizgadagi ishimiz kichkina bo'lib qoldimi, aka? Voy. Shimni nima ekiz tushadingiz? Voy. Qudova bilan shu ahvolda uchrashgani bormoqchimiz? Yo, rostdan kim kesdi? Tinchlikmi, aka? Qali ham tursanmi? Nima qiling? Yuguriga. Ulgurmayman, 20 minut qoldi. Unda shimni yech. Bo'ldi, tushundim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima buyurasizlar? Mastava bormi? Bor. Kichvora bormi? Bor. Sho'rva bormi? Bor. Olib kel unda. Nimani? Ajoyib bola ekansan, ha? Mastava bormi? Bor. Sho'rvachi? Bor. Kichvorachi? Bor. Olib kel. Qaysi birini? Ketib rusam bu yerdan. Anvar to'xtab tur. Kammiga qara. Yarimta mastava, yarimta sho'rva. Xo'p. Bitta qozon kovob, salat, assorti. Keyin bitta ko'k choy. Xo'p, bo'ladi, bajaramiz. Tezroq olib kelgin. Bajar. Ey og'ayni. Oxirgi payt o'zingda emassan. Men seni tushunmay qoldim. Menga qarak yo'q. Yig'ishtirsang shu telefoningni. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Hoz, to'xtab tur. Qayoqqa? Senga baribir emasmi? Bo'ldi, bo'ldi. Qachon qarasa shu telefoningga o'xshamaganingga o'xshagan. Bo'ldi. Kel, gaplashinglar, o'tir kel. Kel. Kel, og'ayni. Mana senga qarab o'tirib olaman. O'tir. Xo'sh, gapir. Menga qara do'stim. Yil yakunida hisobot qilindi. Lekin 15% daromad ekan. Qayoqqa ketgan bilmayapman. Balki sen bilarsan-a? Gapirur, gapirur, o'rtoq, eshitmayman. Qayoqqa? Qo'lim yuvib kelsam maylimi? Qop ketma. Siz uchun ovqat mazali bo'lgani yaxshimi yoki foydali? Menga baribir. Unaqada birinchi bo'lib mazaliligidan boshlaymiz. Nima desiz shu? Yemaysizmi? Yana bu narsa buyuraymi? Voy, yo'q. Yoqimli ishtaha. Ichmaysizmi? Nam chiqib ketding. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yo, o'zim shunchaki. Mana bundan yeng, oling. Yo. Osenchi, sovib qoladi hozir. Yemayman. Tinchlikmi? Qayoqqa ketasiz? Hali kechroq gaplashamiz. To'xtang, birga ketamiz. Yo'q. Ofitsiant. Men ketdim. Qo'yaman, Zilolaxon.
Keyingi safar siz qola qoling. Men ketdim. Men ishlarim ko'p. Qatki ketasan? Ofisda ish tiqilib yotibdi. O'zing yetib olarsan. Emi, qara voqliroq etmaysan bo'lmasam, mashinamda kelardim. Endi qana qilib ketaman u? Meni peshonamga sizga dastro'mol uzatish yozilgan shekilli. Yig'lashdan charchamas ekansiz-da. Nima siz ortimda kuzatib yuribsizmi? Yo'q. O'zimni qanday qilib oqlashga ham hayronman. Balki bu shunchaki tasodifdir. Balki taqdir. Nima deysiz? Menga qarang. O'zi bir ammamni buzog'i bo'lishingizga qaramasdan namuncha kalandimoqsiz? Nimaga odamga bunaqa qaraysiz? Men nima qildim? Nega doim tepadan kelasiz? Odamga o'xshab gaplashsa bo'ladimi? Menga qarang, yaxshi qiz. Siz Pariz odamisiz. Zilolamisiz. Xullas, bilmayman. Shunaqa demaysizmi? Bugun bittasi. Ertaga boshqasi bilan yuraman. Men shunaqa yomonman. Shuning uchun mendan 7 chaqirim naridan aylanib o'tgan ma'qulroq. O'zing bir mo'ykachsan. Kelib-kelib sendan ta'lim tarbiyani o'rganishim qoluvdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hey. Nima? Odamga o'xshab xayrlashsa bo'lmaydimi? Xayr. Kesal. Aniq kesal. Menga qarang. Siz kimsiz o'zi? Sizni kimligingizni bilmayman. Bilishni ham xohlamayman. Sizni bor yo'q 3 marta ko'rdimmi, yo'qmi? Lekin shu 3 marta ko'rganimni o'zida asabimni yeb bitirdingiz. Sizni ko'rsam, tutab ketaman. Ayniqsa, ahmoqona ayblovchi qarash. Mashina bu yerda. A? Mashina. Ish qilib o'g'irlanmaganmi? Yo'q, o'g'irlanmagan. Moykachini mashinasi deng. Moykachini mashinasi. Mana bu moykachini vizitkasi. Shu yerda tushaman. Nega? Iltimos, to'xtatib yuboring. Oborib qo'yardim uyingizga. Kimchisga malikasi. To'xta. To'xta, senda gapim bor. Senga aytyapman, ey. Seni qidirib kimchisgaga borgandim, bo'shab ketibsan. Nima? Bo'shab ketdimmi? To'g'ri menga. Bo'shab ketganmishman. Bo'shatgan kim? Yana uyalmasdan gapiradi. Kal. Ha? Kim kal? Siz kal. Men masu har qalay. Seni yer berma, tushundingmi? To'xta, senda gapim bor, ey. To'xta. Ey, to'xta deyapman senga.
Kuniga uch mahaldan ovqatdan keyin ichasiz. Rahmat. Qoyil. Aptekachilik qobiliyatingiz ham bormi? Yarim stavka. Yarim stavkada nima? Ilonning zaharini sotasanmi? Keling uka, biron bir muammo bormi? Mana muammo aka. Qimmat kasim shumni kimchiskaga bersam, mana nima qilib qo'yibdi? Kimchiskaga? Ha, kimchiskaga. Tushunmadim, Anora. Doktor. Bu yigitni taniysanmi o'zi? Men bu kalni tanimayman. Ey, kim kal? Ammam o'g'iga kuyovini sklerozdan o'lgan qo'shgisi keldi, bildingmi? Anora, tilingga erk ber. Bu maraz qanaqa odamligini bilmaysizmi, Umid aka? Qali men maraz bo'ldimmi? Ha. Hozir ko'rasan. Endi meni jahlim chiqdi. Alo. Nasrlo? Yaxshimisiz? Men qarayman uka. Shu yerda xalqdagi apteka hali sizga qarashdingmi? Ukajon. Bir muammo chiqdi. Shoshmang, to'xtang. O'zi oldingi ishimdan ham mashinoyni soq bo'chatgandi. Jabetga chopar u. Aha. Hozir mana Umid akaga beryapman. Alo. Ha. Ha, 3 kun bo'lgan edi kelganiga. Ha, farmatsevtikani tugatib kelgan ekan. Juda ham yaxshi qiz ekan. Darrov ishlarni ham o'rganib oldi. Yo'q, Nasrullo aka, siz tushunmadingiz. Tushundim. Xo'p. Nasrullo aka, balki tushundim. Anora. Yaxshi ish qilmadingiz lekin. Ey, apteka malikasi. Nima yana? Yaxshi ish bo'lmadi. Yo'q, shunaqa ekanmi? Ko'lingiz taskin topdimi? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Siz qayerga borsam yo'limdan chiqib ishdan bo'shatib-turasiz, jonga tegdingiz-ku. O'sha mana butikni adresi. Borib almashtirib kelgan. Tushundingmi? Shuncha pulni qayerdan olaman men? Buni qo'lingga qaychi olishdan avval o'ylash kerak edi. Nega faqat senga sorman nazisam? Nega faqat seni buncha sevaman? Savolimga javob topa olmayman. Bugundan e'tiboran sizlarni Qodirovlar oilasi deb e'lon qilaman. Azob chekaman. Nega aynan senga ko'nglim beribman? Nega endi sendan yiroqlashaman azizim? Senga ipsiz bog'lanibman yanaman. Ish bog'adi yana kezaman. Iloyim baxtli bo'ling. Unutolmadim, voz kecholmadim. Kechalarim muzladim. Unutolmadim, voz kecholmadim. Lekin kechir olmadim, unutolmadim, o'z kecholmadim. Kechalarim o'zadim, unutolmadim, o'z kecholmadim. Kechir olmadim, seni so'radim, unutolmadim, o'z kecholmadim. Kechalarim muzladim, unutolmadim, voz kecholmadim. Hali shuncha ishim turibdi. Qayoqqa qolib ketyapsan meni, ha? Voy akajonning o'sha ishingiz qochib ketmaydi. Sovchilikka. Sovchilikka? Ha. Qanaqa sovchilikka? Voy aka, qo'rqmang. Sizga emas, asrorga. Bir xudodan yurib qololmayapman, yubordi. Akamga ayt, akamga aytdi. Menga qaragin. Men sovchilikda nima qilaman? Ammam bilan boringlar, men mashina qilib beray, ha? Aka, ammam ham boradi, siz ham borasiz. Oila boshlig'i sizmi? Ketdik. Bo'ling. O'zingda nima gaplar? Uyingdagilar tinchmi? Ha, tinch. Hech kim xafa qilmaydi. Kim ham meni xafa qilardi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, aytgancha, men bugun ishxonada bo'lmayman. Zarur ish chiqib qolsa, Rustam o'zining xonasida. Xo'p bo'ladi.
Şuna kılıp yerin bir çorak kulunu bilen dur, bir varın orasından çıkması geldi ha. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. İşçi bu günden kendi mi alsın? Rustam hakem işle doğurup, işle doğurup çarçamadıyız ne? Nege? Kutuş için yer gittik gene kendim de. Ben de ne mayıp? O seni bakamam deyip uzunu okka, çokka uğrup yürüp tükü bala bir çorak. Bana, gelin seni uçraptırırsız ki. Hı? Yer kütap. Hayır, de. Aki, sizi kaç oylandıran mı sende? Beni mi? Ha. Beni... Kuzos sizge op koygen iz bu saydın aki, borup kureylik. Bizi topkanımız sizge yokmasa. Doğrusu, bu masala boyca sen bilen uzu geplaş niyetim bu arada. Ha? Ammam geyitkeni hıcalat boktururdum. Hayır yeti. Bu dakikalarını kança kütkenimi bilesiz mi? Keseyde ne malo çıktı değil? Böldü, böldü. Ana indi kuşalot uykulamız. Doğru mu? Kim bu? Ha indi. Kim? Hoş. Boptu, yürü kalı. Durmuş ortağıcı üdemler. Yok dele. Voy, men ateylab Anvarjonni bir gap kelgandim. Xo'jingiz bilan tanishib, gaplashib ko'rsa yaxshi bo'lardi. Dedamiz muhim ishlari chiqib qolgan ekan, ishga chaqirtirishibdi. Shunga ketuvdilar. Ha, mayli. Xullas, jiyanim Asrorjon aqli xushi joyida, ko'rkamgina yigit. Qizingiz bilan universitetda birga o'qishadi. Endi gapiraman desam, gap ko'p. Endi opa, qizimiz Asrorjon bilan ahdlashuv haqida xabarim bor. Ha. Hatto bugun kelishlar haqida ham Asrorjonni o'zlari aytib ketdilar. Ha. Lekin qizimiz dadalarga hali botinib aytilganimcha yo'q. Shunga dadamiz ishdan kelsinlar. Men maslahat solay. Assalomu alaykum. Kel qizim. Yoshda hayajonlanadi. Qani-qani dastaxonga qaranglar. Voy. Qani olinglar. Aka. Men mashinada kutaman. Thank you.
Meni haberim yoktu. Meniyim. Men sovchilarni sizdan deb o'ylagandim. Shuning uchun meni ko'rib qo'rqib ketsan-da. Xuddi arvohni ko'rganday. Men asror bilan orani allaqachon ochib bo'lganman. Shunga onang hamma narsadan xabar bor ekanda. Sizga bitta gapni ham gapirib bo'lmaydi. Menga yolg'on gapirib bo'lmaydi. Yaxshi. Avliyoligiz esimdan chiqibdi. Xo'sh, unda nima qilishim kerak edi? Sizni kutib, qarqiz bo'lib o'tishim kerakmidi? Menda ham orzu havas bor. Xuddi menga biror narsani qo'ylatib qo'ygandek gapirasiz. Xotin qiling. Nima xalaqit qilyapti? Xotin qiling. Esing joydami seni? Endimi? Ukam senga uylanaman deb yuribdi. Bu kechda o'zini bir narsa qilib qo'yadi. Yoki umuman yuz ko'rmas bo'lib ketamiz. Xullas to'y bo'lmaydi. Hali shunaqami? Nima? Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Nega kelganingni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Hozir mendan oradagi sirni asrorga ochmaslik haqida so'z olasan. Yalinasan, yolvorasan. To'g'rimi? Men esa bir umr shu gunoh ichida yashashimga to'g'ri keladi. Shuncha vaqtdan beri bola bechorani qanday qilib aldab yurding? Oradagi ishlarni bekitishning iloji yo'q-ku axir. Biz tosh asrida yashayotganimiz yo'q, jonida. Nahotki oring yo'q. Kimsan o'zi? Ayol kishi bo'lib yoningga men keldim-ku. Sen-chi? Nahotki bitta so'z bera olmaysan. Bilib qo'y. Ukang meni jonidan ortiq ko'radi. U meni borimcha sevadi. Sen esa oddiy odamlarda yashay olmaysan. Shuning uchun ham doim yolg'izsan. Bilib qo'y, hammasiga o'zing aybdorsan. Ammo jon nasib bo'lsa qo'shaloq to'y qilsa yaxshi bo'lardi. Nimasini aytasan, zo'r bo'lardi. Ha. Voy, akajonim keldilar. Ikki Anvar. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Tushunmadim. Aka, nima to'y bo'lmaydi? Bu oila bizga to'g'ri kelmaydi. Bu oilaga nima qilibdi? Nimasi yoqmadi sizga bu oilani? Asror, bor ichkariga kirgin, akam bilan o'zim yolg'iz gaplashib olaman. Bu nima deganingiz, opa? Bu mening hayotim. Biroz gap bilan to'y bo'lmay qolmaydi-ku. Men bir ikkitasidan surishtirdim. Bu oila bizga umuman to'g'ri kelmaydi. To'y bo'lmaydi. Sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Asror, bo'ldi sabchimi? Aka, nima gap o'zi? Bir tushuntirib gapiring. Nimasini tushuntiray? Shuncha tushuntirdim. Yana boshdan boshlaymi? To'y bo'lmaydi. Tamom va salom. Menga qara, Anvar. Shuncha gap so'zdan keyin to'yni qoldirish yaxshi ish emas. Odamlarga nima deymiz? Qarindoshlar nima deydi? Amma, men ukamga hali shu kungacha bir yomonlik tilaganim yo'q va bundan buyog'iga ham tilamayman. Sen ukam, yaxshilab bilib qo'y. Erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin. Tushunmadim. Nima gap? Qizdami endi? Boya oilasini bizga mos emas deb turuvdingiz. Endi qizni to'g'ri kelmaydi deyapsiz. Aka, u sizga emas, menga xotin bo'ladi. Farqi nima sizga? Akajon, shu choynak qo'lidan tushib ketibdi, hayajonlanibdi. Shunga ota go'r qozixonami? Oydekkina qiz bo'lsa.
Bayaqa qaray qudaga. Yashaydigan bu yo'q-ku. Ne qaysarlik qilasan? Sen aralashma. Aka, bu nima deganingiz? Nima deganim? O'zimni uyim, o'zimni ukam. Shu kungacha gapim gap bo'lib keldi. Bundan buyog'iga ham shunaqa bo'ladi. Aka, u meni erim. Xo'p. Qani aytchi. Bu xurliqoni qayerda uchratgansan? Disketekada, to'g'rimi? Aytaylik, bu oyimchang choy damlashni bilar. Lekin tuxum pishirishni biladimi? Ha, hayot teskarida, ha? Ammam borlar. Ular kelib qovura beradilar. To'g'rimi? Xullas, gapim shu. Men to'yga qarshiman. To'y bo'ladigan bo'lsa, mensiz bo'ladi. Ammo siz biror narsani tushundingizmi? O'zichi oxirgi paytda jinni bo'lib qolgan o'zi. Ya qanaq qilib o'zini ukasidan rashq qilishi mumkin qizi? Nima deyapsiz? Nima deyman? Bir ikki marta ko'rganman gaplashib yurganini. Bo'lmagan gap. Rustamjon, bu nima deganingiz? Amma. Hamma narsani bilmaysizlar-da. Kim tanisam? Iltimos keting, ertaga hammasini bafurja gaplashamiz. Men senga savol berdim. Hozir menga ekan. Uni qayerdan tanisam? Iltimos o'zingiz bo'lsang. Bir kuni telefon raqamingizdan menga telefon qilishdi. Ovozi ham sizniki bilan bir xil. Siz deb o'ylab ko'rishdi. Shu kundan boshlab tinch qo'ygani yo'q. Har kuni tinimsiz SMS'lar, qo'ng'iroqlar bo'ldi. Shuning uchun oxirgi payt tez-tez telefon raqamimni o'zgartiradigan bo'lib qoldim. Nega menga aytmading? Qanaqa qilib aytaman? Nima? Akangiz menga tegajonlik qilyaptilar deymanmi? Hammasini bahurcha gaplashib olarman deb ko'rishdim. Ammo agar ukangga tegsang, unda qilaman. Bunda qilaman deb yo'q qilib boraman deb do'q bo'lib siqildilar. Hattoki siz bilan orani ochmoqchi bo'ldim. Lekin nima lekin? Sizsiz yashay olmasam nima qilay? Dadangga yolg'on gapiraverib charchamadingmi? Qaro odam bo'lsa, dadamdan yana nima kutgan? Eski tos, eski hammom degan tushunarli. Menga qara, senga bir gapni aytib qo'yay. Odamlarni oldi yer qilishing mayli. Pulni mo'marishing mayli. Bu nima demoqchisan? Lekin singlimga qilayotgan hunaring umuman ortiqcha. Yana bir marta asalga qo'l ko'tarsang, mendan olib kelaman. Endi o'zingcha meni o'g'riga chiqardingda? Asal, akangni chaqir, ovqat qildi. Senda kalib borlar yo'q yaxshi. Bari menga xalas aytib berdi. Asal, meni bosyapman. Kelik to'qi kechir. O'zing nima bo'lsan? Farlashma. Nima? Xudodan qo'rqmaysan marra? Asal, jinnimisan? Ahmoq! Odamas ekansan! İflos! O'chiraman! Ay, bo'ldi! O'ldirish kerak seni! O'chirdim! O'ldirish kerak! Asror! Ey, bir qo'ching! O'ldiraman uni! O'ldirish kerakmi? Qani? Ol. Bo'ldi. Nima qilaman? Aka, nima qilyapsiz? 23 yil seni o'stirib, katta qilib, ishonchingga sazovor bo'lmagan bo'lsam, o'ldir. Qani, o'ldir. Asror!
aka. Asror. Anvar aka. Asror. Akam qani? Singlim Asal. Men xitoylik hamkorlar bilan uchrashgani Shanxayga uchib ketyapman. U yerda qancha vaqt qolishimni bilmayman. To'yni mensiz o'tkazasizlar. Asrorga o'zing yotig'i bilan tushuntirarsan. Haqiqat ko'ngil xohishi degani emas. Haqiqat achchiq. Uni ko'ngilga umuman aloqasi yo'q. Bu yerdagi biznesimni yarmini Asrorga, yarmini Rustamga ishonib topshirdim. Kelgunimcha bu yerdagi ishlarni ular yurg'izib turishadi. Uy ro'yxatidan ham nomimni o'chirib, uyni Asror bilan senga hadya qildim. Ey, atlika malikasi! Seni qidirib yuruvdim. Ey! Naushinni ol qulog'ingdan! Naushinni olgin! Pasporting yoningdami? Pasportim? Ha, pasporting yoningdami? Xo'sh, yoningdami? Yo'q. Ha, tushunarli. Demak, yoningda. Moshinaga chiq, ish bor. Nimaga men begona odamman? Moshinasiga o'tirar ekanman? Hey! Chiq moshinaga. Bo'lmasa, militsiyaga topshirib yuboraman. Qani bo'l, o'tir. Anvar aka keling, nima xizmat? Xullas Sardorbek, men mana bu ateliyani shu qizga sovg'a qilmoqchiman. Sovg'a? Ha. Sovg'a. Ha, yaxshi. Unda birpas kutib turing. Ishlaring yaxshimi? A? Xudoga shukr, yaxshi. Asablaring ham ancha joyga kelib qolgandir-a? Mensiz. Yomon emas. Yaxshi. Anvar aka, ishonchingiz komilmi? Chunki bu nima? U bu muammo bormi? Yo'q, mulkiy akaga sizsiz, uylanmagansiz. Da'vogarlar bo'lishi mumkin. Mana bo'ldi. Masala hal. Ha, yaxshi. Shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarni bersangiz. Hujjating yoningdami? Hujjatim. Mana, marhamat. Buni ham oling. Anvar aka, pasportni ham yangilabsiz deydi. Pasportni ham, imzoni ham. Hayotni ham yangilab yubordik. Zamon bilan ham qadam yurgan yaxshi deng. Mana endi apteka emas. Ateliye malikasi bo'ldi. Mayli, sog' bo'l. Gene hem ertaga uyimga bostirib kelmaydilarmi ishqilib? Gene hem bo'lsa keladi-da. Asablaringni asragin, xo'pmi? Bular bo'lmas gaplarga ham faqir chaqir qilavermagin. Unaqada nervini bo'lib, yersiz qolib ketasan. Shunaqa mandi. Sal narsaga yo'q ketib qolaman. Je, yo'q ketavermagin-da. Bo'pti. Bunaqada men samolyotdan ham kech qolaman. Mayli. Sonchigim. Ha. Ishla. Rahmat. Mayli. Katta rahmat sizga. Yaxshi kunlaringizni qaytaring. Jigarlarimdan qaytmagan, sendan qaytmagan.
Bo'pti deyman. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Yaxshi yetib oling. Alo. Kechirasiz, bu militsiyami? Hujjatingiz bormi? Tinchlikmi? Tinchlik. Mana marhamat. Mana Anvar aka marhamat. Endi xafa bo'lmaysiz Anvar aka, xizmatchilik. Tushunaman. Akajon. Asal. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Tinchmisan? Rahmat. Qanaqasan? Omonmisan? Rahmat, yaxshi. Asal qani? Rustam qani? Yuring uyga, hammasini tushuntirib beraman. Tinchlikmi shuni? Ha, tinchlik, yuring. Aka, mayli, sog' bo'ling. Yaxshi yetib oling. Kira qoling.
Asal, meni qayerga olib kelding? Bolani uyg'otib yuborasiz. Keling. Bolani? Akajon, siz ketganingizdan keyin ko'p narsalar bo'lib o'tdi. Ammam ketib qoldilar. Haqiqatni ko'ngilga umuman aloqasi yo'q ekan. Akajon, siz haq ekansiz. Hammasida haq ekansiz. Asrorning xotini judayam abjir chiqdi. Uni nomidagi boyliklarni o'zini nomiga o'tkazib oldi. Menam loqaytlik qilib, hamma bor mulkimni erimni nomiga o'tkazdim. Orada ikkalamiz ham hech narsasiz qoldik. Asrorni chaqir. Telefon qil, kelsin. Aka, Asror xotini haqida hamma narsani bilgandan so'ng jahli chiqdimi, asabiylashdimi, unga ikki tarsaki urganmi yo'qmi bilmayman. Xotini uni militsiyaga topshirdi. Militsiyaga? Asror qamoqdami? Rustamchi? Rustam aralashmadimi? Qarab turdimi? Rustam, iblis. Hujjatlarda sizni imzoingizni soxtalashtirib, hamma narsani o'zini nomiga o'tkazib olgan. Bu ham yetmaganday, 9 oydan beri Pari bilan yashab yuribdi. Qarab turibsizki, hech vaqosiz qoldi. Ortiqcha pulim ham yo'q. Iltimos, ajonaga jon meni kechiring. Sizga o'z vaqtida ayta olmaganim uchun kechiring, aka. Ketmasligim kerak edi. Akajon, qayerga ketyapsiz? Sizlarga qattiq qo'lroq bo'lishim kerak. Bu nima deganingiz? Akajon, yana bizni tashlab ketmoqchimisiz? Sizni ham qamab qo'yishim. Umuman tashlab ketmasligim kerak edi. Aka! Thank you.
Hey! Boş! Uy! Otanam uyu! Otanam uyunu bulgasını yol koymayman! Çık git lan! Çiçi var anı kom tarafta, bu pısın! Baba, çıra ola ziyni! Gel uyge! Sende! Sal o ziyni basma! Bu ziyni kotta ravaj! Atrafinge kare! Kanun ben tarafta! Dostligimiz hurmati, qilgan yaxshiligi hurmati. Pari bilan shuncha yil qilgan harakatim ketadi. Boshqa senga demayman. Seni uçturgan ekansan da, oilamizga nizo solishing, aka-ukani orasini buzishing. Toy, sovchilar, bularni hammasi seni ishing ekanda. Ha, uyushtirdi, men qildi. Nima deysan? Bu meni uyi, bo'shatib qo'y. Sen bilan keyin gaplashamiz. Ha, apteka malikasi. Senmiding? Ha, men, kel. Sizni bittada tanidim. Hech o'zgarmabsan. Uyingizga borsam ketgan deshtim. O'tiring mashinaga, omonatingizni berib olishim kerak. Qanaqa omonat? O'tiring, o'tiring, bo'ling. Yuring, bo'lmasa milisiyaga topshirib boraman. Yaningizda bitta do'konni uchta qildim. Kiring. Liboslarning dizaynini o'zim chizaman. Kelajakda ko'rgazmam o'tkazish niyatim ham bor. Assalomu alaykum. Qoyil. Shahnoz, xalisan bizga choy qilib ber iltimos. Xo'p bo'ladi. O'shanda menga qilgan yaxshiligingizdan anchagacha lol bo'lib yurdim. Lekin keyin tushunib yetdim. Menga qilgan eng katta yordamingiz deydimi, dars deydimi, buni bilmadim. Je, oshirib yubording lekin. Yo, rostdan ham. Inson yo'qotgan narsasiga achinganidan ko'ra, uni topgandan keyin qadrlashni o'rganishi kerak, demoqchisiz deb tushundim.
Twitter'ga qo'yadigan gap bo'ldi. Kuling, kuling. Sizga kulish bo'lsa. Lekin o'shandan keyin ishlarim yurishib ketdi, ishonasizmi? Bo'lmasam shuncha ishdan haydattirdingiz-da, o'rniga 10 barobar qilib qaytardingiz. Uzr. Men buni qaytarishim kerak. Nimani? Jami jig'o qiz ekansan-da. Berdim, berdim, olavermaysanmi? Mana imzolar qo'yilgan bo'lsa. Bu degani mulk seniki degani. Agar imzo kalitini berib tur. Kalit? Qanaqa kalit? Mashinaning kalitini. Ha-ha. Men hozir kelaman. Ikki yil oldin notarial tasdiqlangan hujjat shu bo'ladi. Buni ko'rib chiqishingiz mumkin. Hamma hujjatlar shu yerda. Mana. Advokatingiz kelmaydimi? Advokatmi? Men o'zimman. Ha, yaxshi. Xullas, gapni indolasiga o'tamiz. Gaplashmoqchi bo'lgan mavzu mulk borasida. Men qarang ukam, bizni vaqtimiz juda ham kam. Bekordan bekor ovora qilib nima qilasiz? Qo'lingizdan kelganini qiling-da, bizni tinch qo'ying. Xo'pmi? Qani ketdik. Shoshmay turinglar iltimos. Kimsan? Tuman ichki ishlar bo'limidan. Tergovchi hakim. Xo'sh, o'rtoq tergovchi, savollaringizni eshitamiz. Ateliyeni bizga nima aloqasi bor? Bu 2 yil burun notarial tasdiqlangan hujjat. Bu hujjat bilan sizni nomingizdagi hujjatlarda chekilgan imzoga va pasport seriyasiga alohida e'tibor berishingizni so'rardim. Xo'sh. Xullas, masala shundaki, shu hujjatda ko'rsatilgan sanadan so'ng notarial rasmiylashtirilgan barcha hujjatlarni qay tartibda amalga oshirilganini notariusingiz bilan birga tushuntirib berishingizga to'g'ri keladi. Ustimizdan kulishyaptimi? Nima degani bu? Bu jinoyat degani. Jinoyat. To'g'rimi, janob advokat? Siz ko'rgan hujjat Anvarni davlat hududida 2 yil oldin rasmiylashtirgan notarial tasdiqlangan hujjati. Bu hujjatda hujjatni rasmiylashtiruvchi shaxsning pasporti ham, imzosi ham butunlay boshqa. Sizning qo'lingizdagi hujjatlarda esa Anvarni 2 yil oldin Shayxon Tohir tumani ichki ishlar boshqarmasi tomonidan rasmiy muloqotdan chiqarilgan pasport ko'rsatilgan. Imzo ham shuningdek eski, ya'ni boshqa. Gapni indolasi, janob advokat. Prokuratura xodimlariga 2 yil davomida davlatimiz hududida bo'lmagan shaxsni qanday qilib sizning qo'lingizda turgan mol-mulkdan voz kechish to'g'risidagi hujjatga imzo chekkanini tushuntirib berishingiz kerak, xolos. Bor yo'q muammo shu. Ketdik, aka. Ketdik.
Yaxşımısınız? Aman bizim. Ciyanım kan, katta bulup kaldı mı? Aman bilen uyda kaldı. Uzun yakışmısın? Kurtur gençti. Yakışma. Sopla sopla. Yakışı. Bak gel. Ha topalancı. Akeyini bağrenge basmıyorsan mı? Bırak o. Akey beni geçer. Aman mı sen? Yakışı rahmet. Seni kalaya. Kalaya boşa uşa sen. Sağını bittim ki. Assalamu alaikum. Bu kim? Ha, bu apteka malikası. Anvar aki. Bolecek yine iki o. Prostan. Tamam değil mi? Hanı, git değil mi? Git, yürü kalin. Yeah, that's it.